Doğru yaşımızın. Kanı men bir oylab ko'raychi. Kızımni unashtiruvi buzildi. Dostum bilan düşmanga aylandim. Kecha bir ahmoqni deb o'z joniga qasd qildi. Endi bir oylab ko'rchi. Yaxshimanmi, yomonmanmi? Tohir, meni bulardan xabarim yo'q edi. Jamila yaxshimi? Unga nima qildi? Hech nima. Hozir hammasi yaxshi. Senga bir maslahatim. Bu yog'iga meni oilam bilan umuman qiziqma. Nega kelding o'zi? Bilaman. Mendan ranjigansan. Lekin Tohirki, shu yoshlarni yarashtirishga bir urinib ko'raylik. Bu yoshlar ba'zida aqlsizlik qiladi. Asen bilan men ularga to'g'ri yo'l ko'rsatishimiz kerak. Tohir, shu to'yni to'xtatmaylik. To'y bo'lmaydi dedim-ku senga. O'g'ling bilan gaplashib oldim. Shunchaki vaqtinchalik qizimni oldida ko'rinib turadi. O'zidan qizimni ko'nglini sovutadi. Keyin hammasi batamom to'xtaydi. Bo'ldi, bu yerda boshqa gap yo'q. Hali ham kech emas. Bu muammolarni hal qilib, do'stligimizni saqlab qolaylik. Firmani ham ikkiga ajratmaslik kerak. Menga qara, axir ikkimizdan birimiz bankrot bo'lishimiz aniq-ku. Men qaror qabul qilib bo'lganman. Sen bilan quda bo'lmayman. Bo'ldi, hisob-kitobingni qil. Firmani ajratamiz. Bo'shashim bilan mana shu ish bilan shug'ullanaman. Endi esa ket. Tohir, ket dedim. Mayli. O'zingga kelgan. Keyin gaplasharmiz. Nahotki. Menimcha shunaqa shekilli. Men hozir o'sha yerga borib kelaman. Oymancha yaxshilar. Hozir o'z xonalarida. Sen ularning yonida bo'lishing kerak. Xo'p. Men tez kelaman. Oğlum, sen hiç ama hatırlama. Her karar durası. Hamması yemeyle bir kere de aldım ya. Uz yayım ya kaydaman. Kaydaman. Mazadım ya kaydaman. Karar durlar iyi. Zuhra shoshma. Nima deysan? Men seni maqsadingni tushundim. O'zingni hayoting, baxting nima bo'ladi? Bobur akani shunchaki oson unutib yuboraverasanmi? Kim senga oson dedi? Men ham qiynalyapman. Bizi farqimiz ham shunda, Fatima. Men dardlarimni qolganlarga ko'rsatmayman. Sen bunaqa qilishga majbur emassan.
Balki hammasidan voz kechib, shunchaki baxtli bo'lishga harakat qilarsan. Endi baribir baxtli bo'la olmayman. Dadamning duolarisiz, akamsiz endi baxtli bo'la olmayman. Bu baxtni bizdan tortib olganlarni esa jazolayman. Zuhra, seni tanimayapman. Sen oyimga ko'z quloq bo'lib tur. Fatima! Nega baqiryapsiz? Sekinroq gapiring. Menga Fatimani chaqirib ber. U bilan gaplashib olishim kerak. Hozir u chiqolmaydi, keyinroq keling. Nimaga chiqolmas ekan? U bilan gaplashmagunimcha hech qayerga ketmayman. Chaqirib ber. Ramz aka, iltimos hozir bu yerdan keting. Kechroq keling keyin. Tinchlikmi? Sen kimsan o'zi? Bular meni qallig'im. Qala Boburni mana shunga almashtirdingmi? Men qara. Senga bu yerdan ketdik. Nimaga bularni bezovta qilyapsan? Ket. O'zingga ko'pam ishonvormaysanmi? Bo'ldi, bas qilinglar, bu yerda janjallashmanglar iltimos. Ramz aka, keting bu yerdan. Fatimani ko'rmasdan bu yerdan ketmayman. Zuhra, menga Fatimani chaqirib ber. Fatima! Baqirmang. Fatima! Bo'ldi, qiling. Ket dedim senga. Nima, yaxshi gapni tushunmaysanmi? Bu yerda turishingni xohlashmayapti. Yo'qol. Sen kimsan o'zi? Menga aql o'rgatadigan. Ramz aka, qo'yib yuboring. Ketdik. Jamila, nimaga asabiylashyapsan? Bir joyda tursang-chi. Menga qara. Sen rostdan ham kecha joningga qasd qildingmi? Bu nima deganing? Albatta rostdan. Nima hazillashamanmi? Sen jinni emasmisan? Jamila, sen Shohruh akani shunchalik sevasanmi? Ha, shunchalik. Shunchalik sevaman. Ko'zimga hech nima ko'rinmayapti. Lekin men bir narsani aniqladim. Nima ekan? Sen aytgan gap to'g'ri bo'ldi. Shohruh akam bitta boshqasi bilan sevishayotgan ekan. Nima? Sen buni qayerdan bilding? O'zi shifoxonadan to'g'ri uyga kelgan bo'lsang. O'sha iflos kecha uyalmasdan meni oldimga shifoxonaga keldi. U bilan biroz gaplashdik. Ular Shohruh aka bilan qanaqa qilib tanishgan ekan? Ahmoq, Shohruh akani sen bilan unashtirilganligini bilmas ekanmi? Bilmayman, bilmayman. Kecha ahvolim yaxshi emas edi. Kim nima deganini ham eslolmayapman. Lekin shunisi aniq. Tezroq Shohruh akadan uzoqlashtirishim kerak. Tezroq Shohruh akani o'zimniki qilishim kerak. Nima deysiz menga? Nega o'z qolimga qo'ymayapsiz? Fatima, nega unaqa qilyapsan? Menga ayt. Nega axir? Sen mendan bunday osonlikcha voz kechishing mumkin emas. Axir sen o'zimni Fatimamsan-u. Ko'zlarimga qara. Fati,
Qarasang-chi. Ko'zlaringizga qarashim shart emas. Siz oilangiz asayam demasdan bir kunda voz kechdi. Nima? Insonning boshiga balo kelishi mumkin emasmi? Ular mendan voz kechganda, men bu sevgidan voz kecha olmas ekanmanmi? To'g'risini aytsam, bu to'y buzilgani yaxshi bo'ldi. Nimalar deyapsan, Foti? Qanaqasiga yaxshi bo'ladi? Bizni sevgimizchi, muhabbatimizchi, hammasi sarobga aylanadimi, Fotima? Bunaqa erta taslim bo'lishimiz mumkin emas. Hamma to'siqlarni yengib o'tamiz. Axir men seni sevaman-ku. Men endi sizni sevmayman. Men boshqasini sevaman. Yo'q, aldayapsan. Aldayapsan. Siz chet elda yurganingizda men boshqasini sevib qoldim. Yo'q, Fotima, aldayapsan. Bu yerda boshqa gap bor. Aldayotganim yo'q. Bu to'y to'xtagani yaxshi bo'ldi. Siz o'sha o'qishingizga ketavering. Kim u? Gaping rost bo'lsa ayt. Men u bilan gaplashib olaman. Aytmayman. U sizga o'xshagan emas. Faqat o'zini o'ylamaydi. Meni tushunadi. Hozir azador og'ir ahvoldaligimni biladi. Sizga o'xshab meni qiynamaydi. Siz aytgan sevgi endi yo'q. Unday deyma, Foti. Meni aldashga urinma. O'zingni ham aldama. Iltimos. Foti, ko'zlaringni yum. Yum ko'zlaringni. Yuraging senga kimni ko'rsatar ekan? Ko'zlarimni yummayman. Bu hayot meni ko'zlarimni moshdek ochib qo'ydi. Sizdan ham, sevgingizdan ham allaqachon voz kechganman. Foti. Meni boshqa bezovta qilmang. Agar meni ozgina bo'lsa ham sevsangiz, iltimos meni bezovta qilmang. Foti. Fotima, shoshma. Boyaga kim edi? Fatimani yigit edi. Ulan to'y bo'lish kerak edi. Lekin to'yi buzildi. Nimaga buziladi? Ta'ziya kuni qudalarim uyimizda edi. O'sha kuni oyimni toblari qochib qoldi. Ular oyimdan uyalishdi shekilli. Endi oila boshimiz ham yo'q. Xullas o'zim ham bilmayman. Qudalar to'yni to'xtatishgan. Nima? To'yni shuning uchun ham to'xtatishadimi? Ha, shuning uchun. Bizni shu holatga tushishimizga siz sababchisiz. Sizni deb akam bilan dadam o'lib ketdilar. Oyim salkam telbaga aylandilar. Qaysi oila biz bilan qarindosh bo'lishni xohlaydi? Ayting, qaysi oila? Sizni deb butun oilamiz parokanda bo'lib ketdi. Fatimani to'yi buzildi. Kelin oyim bir qizi bilan beva qolib ketdi. Yana savolingiz bormi? Gapiring, nechib bo'lib qoldiz? Sanjar do'stim. Kechir. Qo'llarimni duoga ochyapman, lekin haqqinga qanday duo o'qishni bilmayapman. Meni kechir, do'stim.
Qani edi, hammasi ortga qaytib qolgan edi. O'sha la'nat kunga qaytib qolsam, sen bas qilaylik degandim. Ko'ngling sezgan ekan. Nega o'shanda aytganingni qilmadim, ha? Kechir, Sanjar. Men qattiq afsusdaman. Endi oramizda yo'qsan. Ilohim, choying jannatda bo'lsin. Assalomu alaykum Shohruh aka. Va alaykum assalom. Shohruh aka, qayerdasiz? Ahvolingiz yaxshimi? Siz bilan ko'rishsak bo'ladimi? Jamila, iltimos, hozir uchrashmaylik. Yolg'izmasman. Yoningizda kim bor? Shohruh aka, men sizni hech kimga berib qo'ymayman. Yoki anu suyuq ayol bilan birgamisiz? Jamila, unaqa dema. Bu yerda sen bilmagan juda ko'p narsalar bor. Mayli, uchrashamiz. Senga o'zim xabar beraman, lekin har narsani valdiray berma. Menga endi umuman farqi yo'q. Butun dunyo qo'yib ketsa ham mayli. Lekin siz baribir meniki bo'lishingiz kerak. Men sizdan hech qachon voz kechmayman. Ani ham aytib qo'ying. Sizni ham hayotingiz ostun-ustun qilmandi-ya. Unaqa dema. Hammasiga o'zim aybdorman, o'zim buzdim. Bari sekin-asta o'z joyiga tushadi. Eng muhimi, menga sizlarni baxtlilar. Sizlar baxtli bo'lsanglar bo'lgani. To'g'risi, men hozir Fatimani o'ylab siqilyapman. Bechora Fatima. Chinursun Shohruhiga yana javob bermayaptilar. Ana unisi yonida shekilli. Jamila, asabiylashma. Men bitta narsani tushunmayapman. U qiz qayoqdan chiqdi o'zi? Axir bir hafta oldin Shohruhaga ketingdan sevaman, o'laman, kuyaman deb sovg'alar ko'tarib yurgandilar. Qanaq qilib Shohruhaga birdaniga tomdan tarashi tushgandek uni yoqtirib qolishi mumkin? Menga ham shunday tuyulyapti. U qiz aniq bir nima qilgan. Issiq sovuqmi yoki o'qitib olganmi? Xullas bu qiz Shohruh akaga nimadir qilgan. Bo'lmasa aslida Shohruh aka meni sevadi. Bo'lishi mumkin. Shohruh aka meni qattiq sevadilar. Biz o'sha qizni topishimiz kerak. Hali ko'rsatib qo'yaman birovni baxtiga ko'z tikishni. Seni bu yerga nimaga chaqirishgan ekan? Aniq bilmayman. Menimcha, o'sha kecha bo'yicha chaqirtirishgan. Xo'p, agar shunday bo'lsa, nima qilmoqchisan? Bilmayman. Nima qilishni bilmayman. Menimcha, o'sha kecha bo'lgan voqealarni ularga ham aytib bersam kerak. Balki Sanjar akam o'limidan avval Mayla, agar istasin, men qamalib ketsam ham mayli, roziman. Muhimi, gunohlarim biroz bo'lsa ham yuvilsa bo'lgani. Bo'ldi, endi ketavering. Men nima qilishni o'zim yaxshi bilaman. Ular nima deyishini eshitmoqchiman, siz ketavering. Yaxshi,
Agar kerak bo'lsam bemalol qo'ng'iroq qilaver. Ha. Bir narsani unutmang. Sizning gunohlaringiz qachondir yuvilishiga ishonmayman. Fatima, qayerga ketyapsiz? Sizdan xavotir olyapman. O'zingizni bosing. Hammasi joyida kelay. Unda, qayerga ketyapsiz? Men yaxshiman. Xavotir olmang. Biroz aylanib kelaman. Uyda siqilib ketdim. Toza havodan nafas olmoqchiman. Ha, shunaqami? Unda Fatima, meni xavotirga qoldirmang. Vaqtliroq keling. Hammasi joyida kelay. O'zimga zarar yetkazmayman. Unday bo'lsa, mayli. Faqat juda ham kech qolmang. Xo'p, siz oyimdan xabar olib turarsiz. Xo'p. Albatta. Rahmat sizga. Xo'p. Muncha shoshilyapsan. Hali hammasini to'g'rilashga imkonimiz bor. Hech qanaqa imkon yo'q. Men farishtadek qizimni seni nas o'g'lingga bermayman. Ey meni qizim, senlarga uvol. Tohir, tilingga ehtiyot bo'l. Hozir aybdor bizmiz. Shuning uchun o'zimni deyib turibman. Kechagi kunam uyimdan ketayotganingda kurrayda turmaydigan gaplarni gapirib ketding. Indamagan sari haddingdan oshma. Sen borginda o'g'lingdan so'ra nima ish qilayotganini. Aslida bu toy nima sababdan to'xtaganini so'ra. Men va'da berganman. Bu haqda senga gapira olmayman. Borana, so'ra borib. Men o'sha jirkanch iflos o'g'lingga men guldek oppoq qizimni bermayman. Tohir. O'g'lim haqida har qanaqa gaplarni gapirma. To'g'rini to'g'ri deganimdek, haromni harom deyman. O'g'lingni qilib yurgan ishlari hayvondan farq qilmaydi. Bas qil. O'g'limni yerga urishingga yo'l qo'ymayman. Menga istaganingcha gapirishing mumkin. Lekin o'g'lim haqida ehtiyot bo'lib gapir. Seni yo'lingni ko'rsatib qo'yishga meni ham kuchim yetadi. Senga odam deb gapirgandim. Hey, quda bo'lmasak bo'lmamizda. O'sha erkatoy qizingni biron bir shahzodaga ber bo'lmasa. O'zim bilaman. Mana u hujjatlarga imzo qo'y. Shu bilan hamkorligimiz tugadi. Yaxshi. Siz? O'zim ham sezgandim. Nega meni chaqirtirdingiz? Siz tergovchi bilan gaplashyapsiz. Bu yerda savollarni men beraman. Yana qanaqa savollar? O'sha kuni. Ya'ni dadangiz bilan akangiz halok bo'lgan kun haqida gaplashmoqchiman. Aldamang. Men sizdan voz kechganim uchun siz atiydan meni chaqirtirgansiz, shunaqami? Bunga haqqingiz yo'q. Men ketdim. To'xtang. Sizni chaqirtirishga, tergov qilishga haqqim bor. O'tiring. Uyingizdan bir kechada ikkita o'lik chiqqan. Abdullaka yurak xurujidan halok bo'lgan.
keyin akangiz avariyada halok bo'ldi. Mashina ichidan esa oshxona pichog'i topilgan. Demek bu yerda nimadir bo'lgan. Sizlar bizdan nimadirni yashiryapsizlar. To'g'rimi? Hech nima bo'lgani yo'q. Bu taqdirimiz ekan. Biz nima ham qila olamiz? Oyizam bir kechada kasal bo'lib qoldilar. Zuhra Abdullayeva. Men o'z ishimni qilyapman. Mendan hech narsani yashirmasdan hammasini ro'y-ros aytishingiz kerak. Hech nimani bilmayman deyapman-ku. Nima meni battar azoblayapsiz? Zuhra. Nima menga o'sha o'tgan voqealarni yana qaytadan eslatyapsiz? Bunga sizga haqqingiz yo'q. Siz atiylab shunaqa qilyapsiz. Nima meni yana azoblanishimni istaysizmi? Unday emas. Sanjar aka uydan chiqib qayerga ketayotgan bo'lgan? Pichoq esa oshxona pichog'i. Demak, Sanjar aka pichoqni uydan olgan. Ular uyda nimani bilib asabiylashib ketdilar. Buni siz bilishingiz kerak. O'sha kungi bo'lib o'tgan ishlarni mana bu qog'ozga yozing. Men hech narsani bilmayman. Meni azoblashdan boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi siz? Tinch qo'ying meni. Zuhra, nega unday qilyapsan? Senga kichik sovg'am bor. Qanaqa sovg'a ekan? Hozir ko'rsataman. Mana. Zuhra. Endi meni eshit. Seni uchratgan kunimda yuragimda sevgi olovi yongan. Qancha shamol, to'zon, katta bo'ronlar bo'lsa ham, bu sevgi olovi yuragimdan hech qachon o'chmaydi. Endi qo'lingni ber. Bu senga sovg'a. Buni ko'rganingda doimo meni eslashingni istayman. Buni yechmagin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Juda ham chiroyli ekan. Yurakchani yarmi sizdami? Yarmi menda. Mendan qo'lingizni torting. Ichkarida aytdingiz-ku, siz tergovchisiz. Qo'limni qo'yib yuboring bo'lmasa ustingizdan arz qilaman. Zuhra. Mendan voz kechganing yolg'on. Men sovg'a qilgan narsani hali ham taqib yuribsan. Sen nimagadir majbur bo'lyapsan. Iltimos, bor gapni menga ayt, Zuhra. Sen nega unaqa qilyapsan? Rostini ayt. Men senga yordam bermoqchiman. Meni qiynama. Axir sevgimizdan shunchaki voz kechib ketolmaysan. Nima yordam kerak bo'lsa, men qo'limdan kelgancha senga yordam beraman. Sizning yordamingiz kerak emas menga. Men qaror qabul qilib bo'ldim. Agar imkoni bo'lsa, boshqa meni bezovta qilmang. O'rtoq tergovchi.
o'sha kuni nimadir ish bo'lgan. Men buni aniq bilaman. Mayli. Baribir tayiga yetaman. Men seni hech kimga berib qo'ymayman, Zuhra. Assalomu alaykum, Shohruh aka. Meni nimaga chaqirding? Keyin nimaga telefonda har xil gaplarni gapiryapsan? Demak, rostdan ham ana u qiz yoningizda ekanda. Ha. Yonim dedi. Jamila. Men qara. Sen nimaga meni tushunishga urinib ko'rmayapsan? Qanaqasiga tushunaman? Kechagina to'yimiz haqida gaplashib yurardik-ku. Bu qiz qayerdan paydo bo'ldi? Menga aytgan gaplaringizni qarang. Qanaqasiga siz tushunaman, Shohruh aka? Bu yerda sen bilmagan ko'p narsalar bor. To'g'risi seni qiynagim kelmayapti. Men senga umuman munosib emasman. Jamila, men judayam ko'p xato qilganman. Sen mendan yaxshiroqiga munosibsan. Menga sizdan yaxshirog'i kerak emas. Menda ham ko'ngil bor axir. Bugun sizni ertaga boshqasini sevib keta olmayman. Mendan ketishga urinmang, iltimos, Shohruh aka. Sizni baribir qo'yib yubormayman. Jamila. Sen iltimosimni qilma. Jamila. Oxir oqibat o'zing azob chekasan. Ke. Yaxshi, meni qo'yib yubor. Keta qolay. Hali ko'rasan. Sen mensiz ham baxtli bo'lasan. Bilasizmi nima? Yoshligimda dadam bilan bir restoranga borgandik. U yerda kichkina akvarium bor edi. Akvarium ichida esa baliqchalar. Men dadamga bu akvariumni menga olib bering dedim. Restorandagilar akvarium ham baliqchalar ham sotilmaydi deyishdi. Keyin nima bo'ldi bilasizmi? Dadam o'sha restoranni sotib oldilar. Akvarium va baliqlarni esa menga sovg'a qildilar. Men o'zimniki bo'lish kerak bo'lgan har qanday narsadan hech qachon voz kechmayman. Siz uchun kurashish kerak bo'lsa, kurashaman. Bu meni sinovim bo'lsin.
Alo. Alo. Bobur, dostum yaxşımısan? O'zing yaxşımısan? Yaxşı, rahmat. Men yaxşıman deya olmayman. Ha, men ham shu ahvoldaman. Bo'lmasa, sen bilan biror yerda ko'rishib gaplashib olaylik. Bo'pti, ko'rishamiz. İşten çıkıp senga telefon qilaman. Bo'ldi. Xo'p, kutaman. Ko'rishguncha. Sen ham shu yerdamiding? Ahvoling yaxshimi, Fatima? Yaxshi bo'lishga harakat qilyapman. Men bu yerga kelganingdan juda ham xursandman. Sen ichingdagi dard alamni faqatgina mana shu raqs chiqarib tashlaydi. Faqat shu bilan o'zingni ovuta olasan. Assalomu alaykum. Aleyküm assalom. Xo'sh, nima bo'ldi? Tohir aka bilan gaplashdingizmi? Gaplashdim. Xo'sh, nima dedi? Jamila bilan Shohruxning to'yi bo'lmaydi. Bu nima deganingiz? Nega bunaqa deyapsiz? Axir sizlar necha yillik do'stlar? Do'st degan u kalta fahm. G'azabimni chiqardi. Indamagan sari haddidan oshyapti. Unga haddini ko'rsatib qo'yaman hali. To'y bo'lmaydi. Tamom. Qizi ham boshida qolsin. Ha. Jamilaga uylanmasa, ana Uzakistan o'tgan qizga uylanadimi? Hech qachon. Unga ham uylanmaydi. Umuman boshqa qiz topamiz. Har kimga yelashib ketadigan qizni xonadonimga kelin qilmayman.